29 soat ishlab beradigan naushnik qidirayotgan yaqinlarga jo'natib qo'yamiz videoni, birgalikda ko'rib chiqamiz. Bluetoothli naushnik qidirayotganlarga Prodo brendidan displeylari ham bor deyapti. Sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Sifatlari premium sifatda O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol aksiyaga murojaat qila olasizlar. Sport bilan shug'ullanadigan fitneschi akalarimizga ham juda ham qulay bo'ladi. Chunki ishlash soatlari ham, chiqarishlari ham go'zal ekan, xudo xohlasa. Rangiga e'tibor berasizlar. Rangi ham juda ham серьезный, qora rang. Подушка lari bor, yumshoq. Bundan tashqari mana o'sha displey alohida bo'ladi. Ulanadi bu ham, qo'l bilan bemalol boshqargani juda ham qulay ekan. Mana ko'rishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kimga narx qiziqarli bo'lsa, bemalol kommentariyada narx deb so'ra olasizlar.